Бүгін шүріндек президентіміз Шавкат Мұрзияев рәйсілігіде көп қабатлы үй жойлар барпо етіш ва оларға қызмат көрсатыш тізіміні такамиллаштырыш мәселелері мұхакемасы юзасыдан видео селектор йығылыш өткізілді. Mamlakatimizda shahar va qishloqlarni yangilash, aholi uchun munosib turmush sharoitlarini yaratish bo'yicha keng ko'lamli va manzilli ishlar amalga oshirilmoqda. So'nggi 3 yilda umumiy maydoni 41 million kvadrat metr bo'lgan 155 mingta xonadon foydalanishga topshirildi. Ko'p kvartirali uy joylar soni 2 baravarga oshdi. Yangi uylar zamonaviy massivlar ko'payishi bilan ularga xizmat ko'rsatishning dolzarbligi ortib bormoqda. Bunga sabab ko'p shirkatlarning o'zi moliyaviy og'ir ahvolda. Yaxshi xizmat ko'rsatib, odamlar ishonchini qozona olmayapti. Imtiyozlar berilganiga qaramay, kreditlar vaqtida so'ndirilmayapti. Shu bilan birga uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish sohasida mablag'larni samarasiz ishlatish, byudjet mablag'larini talon-taroj qilish holatlari juda ko'p. Jumladan oxirgi 2 yilda sohaning 100 ga yaqin mansabdor shaxslari korrupsiyaviy jinoyatlar sodir etgani uchun javobgarlikka tortilgan. Yig'ilishda ko'p qavatli uy-joylarga xizmat ko'rsatishni yaxshilash va uy-joy fondini yangilash borasida ustuvor vazifalar muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari tizimni rivojlantirish bo'yicha aniq yo'nalishlarga to'xtalib o'tdi. Aholining yashash sharoitini yaxshilash, turar joylarini ta'mirlash orqali ularga munosib sharoit yaratib berish bo'yicha aniq vazifalarni muhokama qilishimiz kerak. Xabarlaring bor, obod qishloq va obod mahalla dasturi, ijtimoiy va ishlab chiqarish infrastrukturasini rivojlantirish hamda aholining uy-joy bilan ta'minlash doirasida 7794 ta qishloq va mahallalarda bajarish lozim bo'lgan aniq ishlarni belgilab, bunga 18 trillion so'm mablag' yo'naltirilmoqda. Bu masalalar bo'yicha biz biron marta buncha mablag' yo'naltirmaganmiz. Endi shuni sifatli qilib 7794 ta qishloq va mahallaga yetkazishimiz kerak. Bu odamlarni qiynatgan masalalar. Ko'p qavatli uy-joylarga biz shu vaqtgacha e'tibor bermagan edik. Ana shu ko'p qavatli uy-joylarga qanday qilib boshqaruv kompaniyalarida ishlatamiz? Natijadorlik nuqtai nazaridan nimalarga biz e'tibor berishimiz kerak? Bundan tashqari aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash, ichki yo'llarni qurish va ta'mirlash ishlariga yana qo'shimcha 300 million dollar ajratdik. Natijada birgina ichimlik suvi ta'minoti sohasida 1400 km tarmoqlar qurildi va rekonstruksiya qilindi, 8,5 ming km ichki yo'llar ta'mirlandi. O'tgan davrda 2000 km elektr tarmoqlari tortilib, 1000 ta transformator yangilandi. Lekin barcha sohalar va hududlarda ham ishlar bir xil sifatli bajarayaptimi degan savolga ijobiy javob yo'q. Misol uchun jami 256 ta ijtimoiy soha obyektlarining loyiha hujjatlari ishlab chiqilmagan bo'lsa, 600 tasi 47% obyektlar bo'yicha tender yakunlanmagan. Shundan 290 ta maktab, 164 ta bog'cha, 110 ta tibbiyot muassasasi, 12 ta madaniyat, 22 ta mahalla va 2 ta sport obyekti. Jumladan Xorazmda 36 ta 49%, Namanganda 68 ta, Toshkent viloyatida 104 ta, Farg'onada 58 ta, Toshkent shahrida 17 ta obyektlar bo'yicha tenderlar boshlanmagan. Bu pul bersak, nimaga tenderlar bo'lmayapti? Kim cho'zayapti buni? Turizm infrastrukturasini rivojlantirish bo'yicha 368 ta obyektda ishlar amalga oshirilishi belgilangan bilan hozircha Toshkent shahri, Navoiy, Namangan, Samarqand va Farg'ona viloyatlaridan boshqa hududlarda ishlar boshlanmagan. Nimaga shuncha tajriba orttirib, shuncha pul topib bersak, joylarda mana eng og'ir masalalarga e'tibor bermayapsizlar. Bir hafta muddatda bog'cha, maktab, oilaviy shifokorlar punkti bo'yicha, poliklinika kabi ijtimoiy soha obyektlari bo'yicha loyiha hujjatlarini yakuniga yetkazish kerak. Dasturlarni amalga oshirishda qoloqliklar mavjud hududlarga prezident administratsiyasi, hukumat hisob palatasi va vazirliklardan mas'ul rahbarlar yil yakunigacha biriktiriladi. Yana bir masala, joriy yilda ishga tushirilgan shaffof qurilish tizimi orqali pudratchilarni ochiq oshkora tanlab olish natijasida bir oyining o'zida investitsiya dasturlari doirasida 400 milliard so'mdan ziyod mablag' iqtisod qilindi. Investitsiyani o'zida hisob-kitob. Eng katta meni tashvishim loyiha sifatli emas. Agar biz korrupsiya elementlarini yo'q qilishga qurilishda joriy qilsak, mana shu davlatni, xalqni pulini iqtisod nuqtai nazardan, sifat nuqtai nazardan nazoratini kuchaytirsak, natijamiz mutlaqo boshqacha bo'ladi. Kun tartibidagi asosiy masala so'nggi 3 yilda umumiy maydoni 41 million kvadrat metrlik 155 mingta xonadon foydalanishga topshirilib, ko'p qavatli uy-joylar soni 2 baravarga oshdi. Bu juda yaxshi ko'rsatkich.
Lekin buni tagida juda katta muammo bor. Yangi uy-joylar va zamonaviy massivlar sonini oshirish bilan ko'p qavatli uy-joylarga xizmat ko'rsatishning dolzarbligi ortib bormoqda. Mana men Samarqandda bo'lganimda, Qarasuv massiviga borganimizda katta-katta 20 etajli, 25 etajli uylar qurilyapti. Bir savol berdim. Bu quruvchi tashkiloti, xizmat qiluvchi tashkilot tashkil qilyaptimi? Yo'q desam, bu savolga javob yo'q. Quruvchi tashkiloti eng kamida 2-3 yil o'zi xizmat qilayotgan tashkilotni tashkil qilish kerak. Bir narsani to'g'ri tushunish kerak. Agar insonning yashash sharoiti yaxshi bo'lmasa, oilasida tinchlik, ishida unumdorlik bo'lmaydi. Norozichilik kayfiyati kuchayadi albatta. O'tkazilgan so'rovlarda 35% aholi ko'p qavatli uylarga ko'rsatilayotgan xizmatlardan mutlaqo norozi. 65% aholi shirkatlar ishini amalda sezmayapmiz deb berdi bizga. Shunday shirkatlarning muddati o'tgan kreditorlik qarzi 1.4 trillion sumdan ortdi. Shundan 277 milliard sumi muammoli kreditlar. 950 tasining moliyaviy holati o'ta og'ir ahvolda. Nimaga bunday bo'lyapti? Nimaga qaytmaydi? Nimaga moliyaviy ahvoli og'ir shirkatlar bilan hech kim shug'ullanmaydi? Nimaga? Bu ham o'zimizda pulimiz-ku. Yangi O'zbekiston paytida bergan pullarimiz-ku. Mashaqqat bilan topgan pullarimiz-ku. Oson emas-ku bu pullarni topish. Nimaga davlatning vakili bo'lgan hokim bilan birinchi o'rinbosar ishlamaydi? Nimaga shirkatlarga borib bir qandaydir ko'mak berib, bu pulni tizimli qaytish yo'lini izlamaydi. Viloyat markazlari, shuningdek Nukus, Chirchiq va Angren shaharlarida ayrim mavzelarni tajriba tariqasida malakali boshqaruv servis kompaniyalariga berish zarurligi ta'kidlandi. Ushbu kompaniyalar faoliyatini reyting asosida baholash joriy qilinadi. Xizmat ko'rsatishi yaxshi bo'lganlarga obyekt soni ko'paytirib beriladi. Barcha boshqaruv servis kompaniyalarida 24 soat ishlaydigan buyurtma berish markazlari tashkil etiladi. Yana bir muhim masala, ko'p hollarda shirkatlardagi qarzdorlik xizmatlar narxidagi nomutanosiblik tufayli kelib chiqardi. Endi uy-joylarni saqlashning minimal xizmatlari va me'yorlarini mahalliy kengashlar aholi bilan kelishgan holda tasdiqlaydi. Bunda hududiy kommunal xizmat boshqarmasi tarif parametrlarini bandma-band asoslab qiladigan ishlari va ko'rsatadigan xizmatlari bo'yicha rejalarini taqdimot qiladi. Ijtimoiy reyestrga kirgan ehtiyojmand oilalarga uy-joylarni saqlashga majburiy to'lovlar uchun subsidiya ajratiladi. Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligiga shu yil 1-oktyabrdan boshlab majburiy to'lovlarni billing tizimida amalga oshirish bo'yicha yagona elektron platformani ishga tushirish vazifasi qo'yildi. Yangi qurilgan 3000 ta ko'p kvartirali uylarga xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yilmagani ko'rsatib o'tilib, ular uchun boshqaruv kompaniyalari tashkil qilish, xodimlar malakasini oshirish zarurligi ta'kidlandi. Joriy yilda avariya holatidagi 212 ta 2 qavatli uylarni renovatsiya asosida yangidan qurish rejalashtirilgan. Bundan tashqari, bu yil 2400 ta, kelgusi yilda 4100 ta ko'p kvartirali uylarni ta'mirlash kerak. Shu maqsadda uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi huzurida uylarni ta'mirlashni moliyalashtirish bo'yicha maxsus jamg'arma tashkil etilishi belgilandi. Uning mablag'lari teng ulushlarda respublika va mahalliy byudjet hisobidan shakllantiriladi. Joriy yilda shu tarzda jami 220 milliard so'm ajratilishi qayd etildi. Viloyat hokimlariga bu mablag'lardan maqsadli foydalangan holda renovatsiya va ta'mirlash ishlarini samarali tashkil etish bo'yicha topshiriqlar berildi. Yig'ilishda issiqlik tizimini modernizatsiya qilish masalalariga ham alohida e'tibor qaratildi. Shaharlarimizda 15 mingta ko'p qavatli uy markazlashgan issiqlik tarmoqlariga ulangan, lekin 2000 kilometr quvurlar yaroqsiz ahvolda bo'lib, tarmoqlardagi yo'qotishlar o'rtacha 40%ni tashkil etmoqda. Shu bois yil yakuniga qadar 56 ta qozonxona qurish va rekonstruksiya qilish, 205 kilometr tarmoqni ta'mirlash orqali 2000 dan ziyod ko'p qavatli uylarni markazlashgan issiqlik tarmog'iga ulash choralari belgilandi. Yangi ko'p qavatli uylarni yaxlit massiv shaklda qurishdan maqsad energiya resurslarini, infratuzilma xarajatlarini iqtisod qilish, lekin bu bo'yicha vazirlikda ham, hududlarda ham haligacha yagona yondashuv yo'q, dedi Shavkat Mirziyoyev. Turar joylarni zamonaviy issiqlik ta'minotiga o'tkazish, bunga xususiy sektorni keng jalb qilish muhimligi ta'kidlandi. Bu yil 183 ta yangi uy-joy massivlari qurilmoqda. Ularga 185 km ichimlik suvi, 290 km oqova tizimi, 130 km elektr, 110 km tabiiy gaz tarmoqlari tortiladi. Buning uchun zarur 415 milliard so'm mablag'ning manbalari aniq. Mutasaddilarga ushbu massivlarni infratuzilma bilan sifatli ta'minlash yuzasidan ko'rsatmalar berildi. Osiyo taraqqiyot bankining 50 million dollar krediti hisobidan aholi zich uy-joyga talab yuqori bo'lgan tumanlarda kamida 3000 ta xonadonlik ko'p qavatli uylar qurilishi qayd etildi.
Uyjoyning boshlang'ich badali uchun subsidiya to'lash tartibini soddalashtirish hamda muddatini qisqartirish bo'yicha ko'rsatma berildi. Hududlarni obod qilish, ijtimoiy infratuzilmani rivojlantirish bo'yicha bajarilayotgan ishlarga ham to'xtalib o'tildi. Prezidentimiz bu boradagi ishlar ijrosini tanqid qilib, mutasaddilarga qoloqlikni bartaraf etish va loyihalarni sifatli bajarish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Prezidentimiz uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish sohasiga alohida e'tibor qaratib, oldingi shirkatlarni, boshqaruv kompaniyalariga o'zgarishi, hozirgi kunda boshqaruv kompaniyalarini aholiga ko'rsatgan xizmatlarini sifatini oshirish va shirkatlarning hozirgi amalga oshirilayotgan ishlarida qarzdorliklari og'ir holatdagi shirkatlarni boshqaruv kompaniyaga o'tkazib, aholiga keng turdagi barcha xizmatlarni ko'rsatadigan tizim yaratish bo'yicha topshiriqlar berdilar. Va undan tashqari ta'mir talab bo'lib qolgan yoki og'ir bo'lib qolgan uylarni ta'mirlash yoki yangi uylar qurish bo'yicha viloyatlar hokimlari bilan birgalikda tizimli ishlab, ish tashkil qilish bo'yicha mablag'lar ajratish bo'yicha topshiriqlar berdilar. Boshqaruv kompaniyalarining hozirgi kunda amalga oshirilayotgan ishlarni, aholiga ko'rsatayotgan xizmatlarini sifatini oshirish, ko'lamini kengaytirish va har bir boshqaruv kompaniya o'zi joylashgan hududda o'sha hududda egasi bo'lishi, o'sha hududda ichidagi butun obodonlashtirish ishlarini sifatli amalga oshirish, hokimliklar bilan birgalikda shartnoma tuzib, o'sha joydagi ijtimoiy obyektlarni ham xizmat ko'rsatish ishlarini amalga oshirish bo'yicha topshiriqlar berdilar. Prezidentimiz obod qishloq, obod mahalla dasturlari bo'yicha ham amalga oshirilayotgan ishlarning sifatini nazorat qilish bo'yicha topshiriqlar berdilar. Va kommunal xizmat ko'rsatishdagi ahamiyat berilayotgan ishlarni yana ham rivojlantirish, uy-joylarga xizmat ko'rsatish, yangi qurilayotgan uylarning sifatini oshirish va quruvchilar bu uylarni 2 yilga kafolat berib, boshqaruv kompaniyani tashkil qilib, tizimli xizmat ko'rsatish bo'yicha topshiriqlar berdilar. Yig'ilishda shu yilning o'zida 2000 dan ziyod ko'p qavatli uy yoki 85 ming kvartirani xonadonning issiqligi bilan ta'minlash rejasi qo'yildi. Bu keladigan issiqlik mavsumigacha biz bu ishlarni to'liq yakuniga yetkazishimiz kerak. Bundan Farg'ona, Buxoro, Toshkent viloyati, Namangan shaharlari shu jumlasiga kiradi. Asosan Namanganda va Chirchiq shahridagi loyihalarimiz boshlangan hozir. Buni 1-oktyabrgacha qadar nihoyasiga yetkazib Namangan va Chirchiq namunasi yaratish bo'yicha topshiriq berildi. Hozirgi kunda respublikada 8 ming ko'p qavatli uy mavjud bo'lsa, shundan 15 mingtasi markazlashgan va 5 mingtasi boshqa turli isitish moslamalaridan foydalanib isitiladi. Oldimizga qo'yilgan maqsad bu keyingi 3 yillikda issiqlik tizimini to'liq respublikada tiklash, unda zamonaviy texnologiyalarga asoslangan tizimni joriy qilish. Asosiysi har bir viloyatda individual yondashish kerakligini davlatimiz rahbari tushuntirib berdi. Yunusobod tajribasi bizga shu 19-yil boshlangan bo'lsa, mana bugun 330 ta shirkatlarning o'rniga 13 ta boshqaruv kompaniya bo'ldi. Bu nimani beradi? Bu 1 yilda 1 milliard 400 dan oshu ekonomiya va undan tashqari boshqaruv kompaniyalarini xizmat turlarini kengaytirish. Mana bizda ko'p qavatli uy emas, ko'p qavatli ichidagi xonadonning ichidagi muammolarni ham elektr bo'ladimi, suv bo'ladimi yoki shu santexnika masalalari bo'ladimi, boshqaruv kompaniyani o'zi xizmat qiladi. Undan tashqari boshqaruv kompaniyalar mana shu uyda remont bo'lsa, u remontini ham qilib beradi, chiqindilarni olib chiqadi. Undan tashqari boshqaruv kompaniyalarimiz hozir mana yoz sezoni ko'p qavatli uylarda gilam yuvish. Gilam yuvishgacha ham boshqaruv kompaniyalarimiz o'zi xizmat ko'rsatadi. Endi boshqaruv kompaniyalarining yana bir narsasi bugun mana prezidentimizning topshiruvlarida o'qitish. Boshqaruv kompaniyalarimizdan ichida o'zini xodimini, o'sha supervayzorini, o'sha masterlarni o'zi tayinlaydi. Bu bizda mana ayollar daftarida turgan, yoshlar daftarida turgan yigitlarimizga va ayollarimizdan o'zi ishga olib, o'zi o'qitib, o'zi o'sha joyda amaliyot. Va yana takliflar berdik, boshqaruv kompaniya shu o'zini territoriyasini ham qo'shib berish, bizga obodonlashtirish boshqarmasi va budjetimizdan bizga Phoenix Art Service misolida 115 gektarga qarasa 30 milliondan 70 milliongacha oyiga GSM bilan shu oyligiga sarf xarajat qilinadi. Biz shuni boshqaruv kompaniyaga bermoqchimiz. Pilotning asosida berib, agar shu bizda ijobiy bo'lsa, biz 13 ta boshqaruv kompaniyaga buni joriy qilamiz. Nimaga bu? Ham sifatli bo'ladi.
boshqaruv kompaniya ham boshqaruv kompaniyada ish tizimi va ish specialistlari yana oshib boradi. Chet el tajribasini mana bizda turk mutaxassislar keldi, o'rgandi boshqaruv kompaniyalarini butun tarmoq korxonalari bilan birgalikda hamkorlikda ishlash. Boshqaruv kompaniya faqat domga javob bersa, tashqi muhandislik turbalarimizga va elektr kabellariga ularni korxona javob beradi. Bular hamkorlikda birga qilib, kuz qishlarda sifatli bajarishi ham bugun topshiriq berdilar. Namangan viloyati bo'yicha oladigan bo'lsak, mana shu dasturlar doirasida barcha manbalar hisobidan 2 trillion 200 milliard so'mlik 2021 yilga mablag'lar ajratilgan. O'tgan yilga solishtiradigan bo'lsak, bu qariyb 4 barobarga ko'p. Birgina ichki yo'llarni ta'minlash ishlariga viloyatimizga 300 milliard so'm mablag' ajratilib, 1000 kilometrga yaqin ichki yo'llar ta'minlash va tiklash ishlari amalga oshirilmoqda. Albatta bu mablag'larni o'zlashtirish, qonuniy asosda loyihalashtirish, ekspertiza va tenderlarni o'tkazish masalasi alohida nazoratimizda bo'ladi. Chunki bu puxta loyiha qilish orqali mana shu ishlarni sifatli bajarilishi albatta ta'minlanadi. Qolaversa, mana Namangan shahrida davlat tomonidan ajratilgan 15 million dollar mablag' hisobiga 350 ta ko'p qavatli uyni markazlashgan issiqlik tizimi ta'minotiga o'tkazilmoqda. Bu ishlar boshlab yuborildi va bugungacha 90 ta ko'p qavatli uyda mana shu ta'mirlash ishlari bajarildi. Bu nima beradi? O'tgan davrlarni oladigan bo'lsak, mana shu Davlatobod tumani hududidagi aksariyat ko'p qavatli uylarimizda issiqlik ta'minoti mavjud bo'lmaganligi sababli aholi mana shu gaz va elektrdan foydalangan holda uy joylarini isitishga majbur bo'lgan. Ha, bu bo'lmagan holatda esa ko'p muammolar yuzaga kelgan. Joriy yilda muhtaram prezidentimiz mana shu viloyatimizga tashriflar davomida bu masalani hal etib berdilar va bugungi kunda mablag'lar ajrab ishlar boshlab yuborildi. Qolaversa mana shu boshqaruv kompaniyalarga alohida e'tibor berdilar. Bizning Namangan viloyatimizda ham mana shu 103 ta ko'p qavatli uyni bitta boshqaruv kompaniyasiga namunali tarzda tajriba tarzda berish bo'yicha taklif tayyorlandi, lekin hurmatli prezidentimiz bular boshqaruv kompaniya sonini ko'paytirish bo'yicha topshiriq berdilar. Chunki hozirgi kundagi shirkatlar faoliyati talabga javob bermaydi, aholi talabiga. Shuning uchun boshqaruv kompaniyalarini tashkil qilib, ularda mana shu ta'mirlash brigadalarini yaxshi mutaxassislarni jamlangan holatda aholiga xizmat ko'rsatish tizimini joriy etish bo'yicha ishlar boshlab yuborildi. Selektorda berilgan topshiriqlar qat'iy nazoratga olinadi va doimiy ravishda muhokama etib, mana shu yakuniy natija aholi kayfiyatini yaxshilash bo'yicha choralar ko'riladi. Ko'p qavatli uylarda boshqarishda hozir juda ham katta muammolar bor va bu muammolarni bartaraf etish bo'yicha mana har bitta hududda namunaviy tarzda boshqaruv kompaniyalar belgilanyapti. Ularda xizmat ko'rsatish chegaralari aniqlanmoqda va ular nafaqat ko'p kvartirali uy-joylarda, balki barcha shu hududda joylashgan ijtimoiy soha obyektlariga xizmat ko'rsatish shartnoma asosida obodonlashtirish ishlarini, chiqindi yig'ish masalalarini va yo'llarni ta'minlash masalalari o'sha boshqaruv kompaniyalari orqali amalga oshirish ko'zda tutilgan. Davlat rahbarimiz alohida kreditlarni, ayniqsa yillar davomida 1.5 trillion miqdorida kreditlar jalb qilishdi alohida aytgan. Shuning uchun bu masalaga ham alohida e'tibor qaratilib, bugungi kunda o'sha kreditlarni qaytarish bo'yicha shaffofligini ta'minlash bo'yicha yagona elektron platforma yaratiladi. Uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi tomonidan va har bitta tijorat banki ham, davlat tashkiloti ham, balki xonadon egasi ham qayerga mablag'lari sarflanganligi u yerda ko'rinadi. Yana bitta narsaga alohida davlat rahbarimiz e'tiborni qaratdi. Bu ijtimoiy muhofazaga xonadon egalariga davlat tomonidan o'sha majburiy badallar bo'yicha alohida subsidiyalar ajratiladi. Bugungi yig'ilishda topshiriq bo'ldi, shu bu yil obod qishloq, obod mahalla dastur doirasida oborilayotgan ishlarimiz ichimlik suv va oqova suvlarini tizimlar rivojlantirish dasturini kuchaytirish. Bugungi kunda butun respublika bo'yicha shu dastur doirasida ishlar boshlanib ketdi va shu 775 milliard so'm doirasida 1300
kilometr tarmoq qurildi va bu ishlar davom ettirilyapti. Dastur doirasida ishlarimizni 1 sentyabrgacha tugatish topshiriq oldik.